Ikkinchi trek. To'rabek xonim. Tarix sahnasida shunday shaxslar o'tganki, ularning aksariyati endilikda yorug'lik yuzini ko'rmoqda. Bu shaxslarning qahramonliklari haqida endilikda ko'p ma'lumotlar ayon bo'la boshladi. Shunday tarixiy shaxslardan biri To'rabek xonimdir. Qadim Urganchda Odilshoh podshoning yakkayu yagona To'rabek xonim ismli qizi bor edi. To'rabek xonimning bo'yi yetib 18ga kirgach, dovrug'i butun olamga ketdi. Uzoq yaqin yurtlarning shahzodalaridan, xonvachchayu bekzodalaridan To'rabek xonimga sovchilar kela boshladi. Biroq shohning qizi barchasini rad qilib qaytara berardi. Nihoyat u talabgorlarga shunday shart qo'yadi. Kimki g'azal aytishda yengib chiqsa, ot chopishda o'zib ketsa, qilich o'ynashda ustun chiqsa, shu odamga tegaman. Lekin hech kim bu qizga bas kelib qo'ygan shartlarni ado eta olmabdi. Kunlardan bir kuni Marf yurtining podshosi To'rabek xonimning ta'rifini eshitib, unga g'oyibona oshiq bo'lib qoladi. Uning ismini Sulton Sanjar der edilar. Son sanoqsiz lashkarlarga ega bu shoh ko'p zolim bo'lib, hech tinch o'tirmas, doim boshqa yurtlar bilan jang qilaverardi. Qisqasi, Sulton Sanjar To'rabek xonimga uylanish maqsadida Xorazm podshosi Odilshohga tuya-tuya mol dunyo bilan sovchi yuboradi. U esa bu kutilmagan taklifdan o'ylanib qoladi. Agar yo'q javobini bersak, Sulton Sanjar zolim, lashkari ko'p, urush boshlanib, begunoh odamlarning qoni bekorga to'kiladi. Saroydagi odamlar ikkiga bo'lindi. Ayrimlar urush qilmaylik, qizingizni Sulton Sanjarga bera qoling deyishsa, ba'zilar urushamiz deyishdi. Podsho esa uzoq o'ylab qizidan maslahat so'raydi. To'rabek xonim hech narsa demasdan Sulton Sanjarning maktubi orqasiga "Ahmoq o'zini maqtar, kuchingni maydonda ko'rsat" deb yozdi va sovchilarning yuziga qora surtib, Xorazm tuprog'idan haydab chiqardi. Sulton Sanjar bunday javobdan juda g'azablandi hamda son sanoqsiz lashkarlarini olib, Xorazmga yurish qildi. Ammo Xorazm yurtiga yaqinlashganda Odilshohning askarlariga duch keldi. Lashkarlar o'rtasida ko'z ko'rmagan, quloq eshitmagan jang bo'ldi. Ikki tomondan juda ko'p odamlar halok bo'lishdi. Lekin hech kim g'alaba qozona olmadi. Sulton Sanjar noiloj ortga chekindi. U zamonlarda Amudaryo tuya mo'yin bilan Pitnakning o'rtasiga kelganda ikkiga ajralar. Biri hozirgi yo'li, ikkinchisi kun botarga qarab qum oshib, ulli Kaspiy dengiziga borib quyilar ekan. Sulton Sanjar xuddi shu yerga yetganda, "Shu manzilga tushinglar, chodirlar tikilsin" deb buyruq beribdi. O'zi otidan tushmay, Amudaryo qirg'og'iga qarab boraveribdi. Daryo suvining ikki qoya oralig'idan siqilib o'tadigan tor joyga kelib to'xtabdi-da, o'yga cho'mibdi. Ertasi kuni barcha lashkarlarga daryo suvini to'sish kerak. Amuning suvi O'zboyga qarab oqsin. Xorazmga bir qatra ham suv ketmasin. Tog'dan tosh kesib to'g'on qilinglar, deya amr etibdi. Ming-ming askar kechayu kunduz tog'dan tosh kesib to'g'on yasabdilar. 3 oy deganda Amudaryoning suvi bog'lanib, suvning barchasi O'zboyga qarab oqibdi. Daryoning suvi qurib qolgandan keyin Xorazm yurtining ahvoli tang bo'libdi. Bog'u ekinzorlar qurib, yurtda qahatchilik boshlanibdi. Shunda yurtning oqsoqollari yig'ilishib, Odilshohning oldiga borishibdi. "Podshohim, el yurtning ahvoli tang bo'lib qoldi.
hali 3 oy o'tmay yurtda qahatchilik keldi. Bundan keyin ahvolimiz ne kechgay? Qizingizni Sulton Sanjarga berib, yurtni bu ofatdan qutqarmasangiz bo'lmas. Odilshoh ko'p o'ylanib yana qizini chaqirtiribdi va bor gapni unga aytib beribdi. To'rabek xonim biroz o'ylanib turibdi-da, otasiga qarab, "Jon ota, men el-u yurtning tinchligi uchun o'zimni qurbon qilaman. Amuning suvini keltirmasam, sizning qizingiz emasman. Bundan buyon yuz ham ko'rishmasmiz. Xayr otajon. Xayr yurtning oqsoqollari." debdi-da, yoniga 40 ta mulozimini olib, uzoq safarga otlanibdi. Yurtning boshiga tushgan baloy ofatdan ne qilarini bilmay, boshi qotib qolgan Odilshoh ham bittayu bitta qizining istagiga qarshilik ko'rsatmabdi. To'rabek xonim shu tarzda 40 mulozimi bilan og'ir va mashaqqatli uzoq safarga otlanibdi. U podshoning qizi emasmi? Aqlu farosati joyida edi. Shuning uchun nima qilib bo'lsa-da xalqni ziyon zahmatsiz bu baloyi ofatdan qutqarishi lozim edi. Buning uchun u avvalo otajonisini o'yladi. Qizi uchun otasi boshiga shunday kunlar tushdi. Otasi va xalqni bu balodan faqat uning o'zi qutqarishi mumkin. Shu bois ham uzoq o'ylab shunday bir reja tuzadi. Lekin o'ylab qo'ygan rejasini hech kimga aytmabdi. Sulton Sanjar go'zal malikani ko'rib, o'zini butunlay yo'qotib qo'yibdi. U To'rabek xonimning oldiga kelib, qo'l qovushtirib salom beribdi. "Qani malikam, otdan tushsinlar. Saroyda dam olsinlar. Uzoq yo'l sizdek nozik qizni juda qiynab qo'ygandir," debdi. Biroq To'rabek xonim Sulton Sanjarga qarab, "Amrona, men sening oldingga yolg'iz o'zim keldim. Sen shuni istagan eding. Yurt xarob bo'lmasin, xalq ofatdan qutulsin. Sen to'g'onni buzishga buyruq berasan. To'g'on ochilib, suv yana o'z yo'lida oqsin. Shunday qilsang, men doim sening oldingda qolaman," debdi. Sulton Sanjar uni otdan tushishga va saroyga kirib, biroz orom olishga undabdi. To'rabek xonim esa bu taklifga unamabdi. "Men o'z xalqimga amuning suvi o'z yo'lidan oqmaguncha uzangidan oyog'imni uzmayman deb qasam ichganman. Cho'llab, qaqrab yotgan yerlar yana suvga to'ymaguncha, bog'lar yana gullab yashnamaguncha men orom ololmayman." Malikaning o'z qat'iy qaroridan qaytara olmasligini sezgan Sulton Sanjar askarlariga to'g'onni buzishni amr etibdi. To'g'onning bir tomoni ozroq ochilgan ekan, to'lib toshib turgan ammo suvi bor kuchi bilan birdan hayqirib to'g'onni urib, bir pasta uni vayron qilib, tosh qumlarni, qirg'oqlarni yuvib ketibdi. To'g'ondan nom nishon ham qolmabdi. Shunda To'rabek xonim Turkon xotin laqabli tarixiy shaxs quvligi ma'lum bo'libdi. To'g'on vayron bo'lib, ammo o'z yo'li bilan oqa boshlaganda malika o'zi mingan uchqur biyasiga qamchi bosibdi. Sulton Sanjar bu nima qilar ekan deb hayron bo'lib turaveribdi. To'rabek xonim Sulton Sanjar oldiga kelayotib 40 ta eng yaxshi qulunli biyani tanlab Xorazm yurtidan Sulton Sanjar turgan yerga qadar bir manzil uzoqlikda biyalarning qulunlarini almashtirib bog'lagan edi. To'rabek xonim mingan biya 40-inchisi bo'lib, uning bolasi 39-inchi manzilda qoldirilgandi. Shu bois biya qush kabi o'z bolasi tomonga qarab uchibdi. Sulton Sanjar qizning orqasidan 40 nafar yigitni quvdiribdi. Lekin qiz allaqachon ko'zdan g'oyib bo'lib ketgandi. Shunday qilib, To'rabek xonim butun xalqni bir ofatdan qutqarib qolgan ekan.
ko'p ming yillik tariximizda ana shunday jasur, mard, oqila qizlarimiz bo'lishgan. Ular xalqni, yurtini balo qazolardan omon saqlash uchun har qanday xavf-xatarlarga doimo tayyor turishgan. To'rabek xonim ham jonini xavfga qo'yib bo'lsa-da, o'z xalqini baloyi qazodan qutqardi va tarix zarvaraqlaridan abadiyga joy oldi. Saroy mulk xonim. Sohqiron Amir Temur Saroy mulk xonimni o'z nikohiga olgach, Ko'ragon unvoniga musharraf bo'ldi. Ko'ragon iborasi mo'g'ulcha so'z bo'lib, kuyov degan ma'noni ifodalaydi. Saroy mulk xonim mo'g'ul xonlardan birining qizi bo'lganligi tufayli Amir Temur mo'g'ul xonining kuyovi, ya'ni Temir Ko'ragon nomini olgan edi. Amir Temur malikani o'z nikohiga olgunga qadar haramida boshqa xotinlari ham bo'lgan. Lekin xon avlodiga mansub Saroy mulk xonim haramidagi barcha malikalardan farqli ravishda katta xonim yoxud bibi xonim degan unvonga sazovor bo'ladi. Albatta, bunday martabaga erishish hukmdor e'zoziga loyiq bo'lish uchun aql, zakovat, did, farosat bosh omil bo'lgan. Zotan tarixiy manbalarning guvohlik berishicha Saroy mulk xonim nozik did va farosati bilan o'zgalardan ajralib turadigan, husn latofat bobida ham benasir ayollardan edi. Shuningdek, u mamlakatning siyosiy, ijtimoiy, iqtisodiy va madaniy hayotidan ham yaxshigina xabardor bo'lgan. Saltanat ishlarida o'z maslahatlari bilan qatnashib turar, ayniqsa ilm-ma'rifatga alohida e'tibor ila qarar, talabi ilmlarga homiylik qilar edi. Amir Temurning harbiy yurishlarida Saroy mulk xonim ko'pincha birga bo'lgan. Tarixiy manbalar bergan ma'lumotlarga ko'ra, o'ta zirak, tadbirkor Saroy mulk xonim saltanatni boshqarishda paydo bo'lgan ayrim muammolarni hal qilishda ham faol ishtirok etgan. Amir Temur Saroy mulk xonimning oqilona maslahatlariga doimo ehtiyoj sezib turgan. Naql qilishlaricha, Amir Temur Eronga qarshi yurish boshlaganda Isfahonning qamali ko'pga cho'zilib, qo'shinni ozuqa bilan ta'minlashga mablag' yetishmay qoladi. Nihoyat, Amir Temur Samarqandga chopar yo'llab, Saroy mulk xonimga maktub jo'natadi. Maktub qisqa bo'lib, qo'shinning zaxirasi tugadi. Xazinadan zar yuboring, deyilgandi. Saroy mulk xonim maktub mazmunidan ogoh bo'lgach, maktubning orqa tomoniga Ulug' Amir, zaringiz tugagan bo'lsa, siyosatingiz ham tugadimi? Deb yozadi va uni choparga tutqazadi. Saroy mulk xonimning kinoyali so'zlardan qattiq mutassir bo'lgan shoh nihoyat bir qarorga keladi. Lashkargohda so'yilgan qo'y, qoramol, ot va tuya suyaklarini o'sha kuniyoq yig'dirib, turli hajmlarda yasattirib, qiymat belgilaydi va unga po'lat muhrni qizdirib, tamg'a bostiradi. Buni esa muvaqqat pul o'rnida muomalaga kiritishga farmon beradi. Natijada shahar va qishloqlardan suyak pulga qo'shin uchun oziq-ovqat sotib olinadi. Tez kunlarda Isfahon shahrini egallagach, suyak pullar zar bilan almashtiriladi. Saroyda joriy qilingan tartibga ko'ra, xorijiy elchilarni qabul qilish marosimlarida hukmdor yonida xotinlari ham ishtirok etishgan. Ispaniya qiroli Genrix 3-ning Samarqand hukmdori Amir Temur huzuriga yuborgan elchisi Ryuyi Gonsales de Klavijoning yozishicha, 1404-yil 8-sentyabr dushanba kuni Amir Temur Samarqand chetidagi Dilkusho bog'ida elchilarni qabul qiladi. Klavijoning hikoya qilishicha, qabul marosimida hukmdorning yonida Saroy mulk xonim yetakchiligida boshqa xotinlar ham yuzlariga parda tashlab o'tirishadi. Ispan qiroli yuborgan hadiyalar orasida hukmdorga ko'proq qizil movut ma'qul bo'lgan.
Bu haqda u avvalo Saroymul xonim bilan fikrlashadi. 1404-yil 17-oktyabr juma kuni Saroymul xonim ham katta ziyofat beradi. Ushbu ziyofatda boshqa elchilar qatorida ispan elchisi Riuy Gonzales de Clavijo ham qatnashganligini tarixiy manbalar tasdiqlaydi. Naql qilishlaricha Saroymul xonim o'z jamg'armasi hisobidan savob uchun bir madrasa bino qildirishga Amir Temurdan ijozat so'raydi. Hukmdordan ruxsat bo'lgach, otasi Qozonxon tomonidan sovg'a qilingan bir juft olmos baldog'ini sotuvga qo'yib, bu mablag'ning barini madrasa qurilishiga sarflaydi. Saroymul xonim qurdirgan madrasa 14-asr oxiri va 15-asr boshlarida Samarqanddagi madrasalar orasida ulkan va mahobatliligi bilan ajralib turgan. Madrasaga zamonasining yetuk mudarrislari tayinlanib, ular talibi ilmlarga diniy va dunyoviy ilmlardan dars berishgan. Malika esa madrasa talibi ilmlarining ahvolidan tez-tez xabar olib, ularga doimo homiylik qilib turgan. Afsuski, madrasa binosi husumatlar qurboniga aylandi. U 16-asr oxirida Buxoro amiri Abdullaxonning Temuriylarga nisbatan bo'lgan husumati tufayli maxsus farmon bilan madrasa binosi buzdirib tashlanadi. Bizning davrimizgacha faqat uning yoniga qurilgan maqbaragina saqlanib qolgan xolos. Samarqandda mashhur Bibixonim masjidi jomisi ham bor. Bu masjidni Amir Temur Hindiston yurishidan qaytib kelgach 1399-1404 yillar mobaynida o'zining suyukli bekasi bo'lgan Saroymul xonimga atab qurdirgan. Bibi xonim nomi bilan mashhur bo'lgan Markaziy Osiyodagi obidalarning eng yirigi sanalgan ushbu jome masjidi hozirgacha saqlanib qolgan. Davrlar o'tishi bilan zilzilalar ta'sirida masjid ancha puturdan ketib vayronaga aylangan. Biroq u hamon o'z ulug'vorligini ko'z-ko'z qilib, o'sha davrdan so'ylayotgandek salobat to'g'ib, tarixni eslatib turibdi. Hozirgi holatida bir-biri bilan bog'lanmagan 6 bo'lakdan iborat bo'lib, hovlining yuqori qismida mehrobli, baland peshtoqli binosi, poygakda masjidning ikkiga ajralgan peshtoqi hamda shimoli-g'arb qismida yakka holda saqlanib qolgan minorasi mavjud. O'z davrida mazkur bo'laklar uch qator marmar ustunli, yengil ravoqli peshayvonlar bilan bir-biriga birlashtirilgan bo'lib, ularning ustida 400 ta gumbazchalari bo'lgan ekan. U ko'rinishlar hozirgi kunda saqlanib qolmagan. Biroq shunday bo'lsa-da, Samarqandga tashrif buyurgan sayyohlar ushbu inshootni tomosha qilishmasdan qaytishmaydi. Mustaqillik yillarida Samarqand shahrining obodonlashtirilishi munosabati bilan ushbu masjid atroflari ham qaytadan obod qilindi. Gavjum muqaddas qadamjolardan biriga aylantirildi. Sohibqiron Saroymul xonimdan farzand ko'rmagan. Ammo Saroymul xonimni saroyda obro'si juda baland edi. Amir Temur Saroymul xonimni juda qattiq hurmat qilardi. Qiyin vaziyatlarda aqlli, oqila, farosatli bo'lganligi uchun saltanatni boshqarishning eng qiyin va mushkul vaziyatlarda uning maslahatlarini inobatga olardi. Shuning uchun Amir Temur o'g'li Shohruh Mirzoni, suyukli nabiralari Muhammad Sulton Mirzo, Halil Sulton Mirzo, Ulug'bek Mirzo va boshqa shahzodalarning tarbiyasini bevosita malika ixtiyoriga topshirgan edi. Bundan shu narsa ayonki, Amir Temur Saroymul xonimni juda hurmat qilgan va ardoqlagan. O'z navbatida Saroymul xonim ham shu talabga javob bera oladigan malika bo'lgan. Shuning uchun ham Amir Temurning eng suyukli ayoli sifatida tarix sahifalarining eng yuqori cho'qqilaridan joy egalladi.